Salom hurmatli tomoshabinlar. Bugun siz bilan juda muhim bir mavzu haqida suhbatlashamiz. U nafaqat sizning, balki oilangizning ham iqtisodiy ahvoliga bevosita ta'sir qilishi mumkin. Rostini aytsam, ko'plab nafaqaxo'rlarimiz bu imkoniyatlar haqida bilishmaydi va shu sababdan ulkan miqdordagi tejamkorlikdan bebahra qolishmoqda. Men sizga shu oyda joriy qilingan yangi davlat dasturlari haqida batafsil ma'lumot beraman. Bu sizning xarajatlaringizni sezilarli darajada kamaytirishi, hayot sifatini yaxshilashi mumkin. Shunday ekan, hoziroq kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing va do'stlaringizga ham ulashing. Chunki bu ma'lumot har birimiz uchun juda qadrli. Avvallari mamlakatimizda nafaqaxo'rlarimiz asosan o'z pensiya pullari bilan cheklangan edilar. Qo'shimcha yordam dasturlari kamroq bo'lib, ulardan xabardor bo'lish, ularga murojaat qilish jarayonlari ancha murakkab edi. Ma'lumot topish qiyin, hujjatlar yig'ish uzoq va zerikarli jarayon edi. Natijada ko'plab keksa yoshdagi fuqarolarimiz o'zlariga tegishli bo'lgan imtiyozlardan foydalana olmas edilar. Ayniqsa, kommunal to'lovlar, dori-darmon xarajatlari va oziq-ovqat mahsulotlari narxi oshganda pensiya mablag'lari yetarli bo'lmasligi ko'pchilik uchun og'riqli muammo edi. Bu esa ko'plab nafaqaxo'rlarning iqtisodiy qiyinchiliklarga duch kelishiga, ba'zida hatto eng zarur ehtiyojlarini qondirishga qiynalishiga olib kelardi. Davlat tomonidan ko'rsatiladigan yordam dasturlari mavjud bo'lsa-da, ularning samaradorligi va aholiga yetib borishi bir muncha cheklangan edi. Bugungi kunda vaziyat sezilarli darajada o'zgardi. Hukumatimiz ijtimoiy himoya tizimini takomillashtirishga jiddiy e'tibor qaratmoqda va ayniqsa nafaqaxo'rlar kabi himoyaga muhtoj qatlamlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha qator yangi maqsadli dasturlarni joriy etmoqda. Bu dasturlarning asosiy maqsadi keksa avlod vakillarining turmush darajasini oshirish, ularning moliyaviy yukini yengillashtirish va ularga bevosita moddiy yoki natura shaklidagi yordam ko'rsatishdir. Endi davlat yordami faqat pensiya bilan cheklanib qolmayapti, balki kommunal to'lovlar, sog'liqni saqlash, oziq-ovqat va boshqa ko'plab sohalarda qo'shimcha imkoniyatlar yaratilmoqda. Biroq bu yangi dasturlar ko'pincha murakkab shartlarga ega bo'ladi. Ulardan foydalanish uchun aniq mezonlarga javob berish lozim. Aynan shu murakkablik sababli ko'plab nafaqaxo'rlarimiz bu imkoniyatlardan bexabar qolishmoqda. Men bugun aynan mana shu sirlarni ochib beraman va sizga o'zingizga tegishli bo'lgan barcha imtiyozlardan qanday qilib to'g'ri foydalanishni tushuntiraman. Birinchi asosiy qism. Yangi imkoniyatlar haqida batafsil ma'lumot bu oyda joriy qilingan yoki kengaytirilgan bir nechta muhim dasturlar haqida gapirmoqchiman. Bu dasturlar sizning oilaviy budjetingizga sezilarli ta'sir ko'rsatishi mumkin. Birinchi dastur kommunal to'lovlarni qoplash dasturi. Bu dastur nafaqat pensiya oluvchilar, balki moliyaviy ahvoli og'ir bo'lgan oilalarga ham mo'ljallangan. Uning doirasida siz elektr energiyasi, tabiiy gaz va ichimlik suvi uchun to'lovlarda qisman yoki to'liq kompensatsiya olishingiz mumkin. Kimga tashvishlanish kerak? Albatta, pensiyasi minimal iste'mol soatidan past bo'lgan, oilasida daromad topuvchi boshqa shaxs bo'lmagan, yolg'iz yashovchi nafaqaxo'rlar, shuningdek oilasida nogironligi bor farzandi bo'lgan, lekin pensiyasi kam bo'lgan ota-onalar yoki vasiylar ham bu dasturdan foydalanishlari mumkin. Kimga tashvishlanish shart emas. Agar sizning pensiyangiz yuqori bo'lsa yoki siz bilan birga yashovchi farzandlaringizning daromadi belgilangan miqdordan oshsa, bu dastur sizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Lekin shartlar tez-tez o'zgarib turganligi sababli har doim tekshirib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Misol 1. Oysha buvi va uning kommunal to'lovlari. Oysha buvi 75 yoshda, u Toshkent shahrining Yunusobod tumanida yolg'iz yashaydi. Uning oylik pensiyasi taxminan 200 ming so'm. O'rtacha oylik kommunal to'lovlari svet, gaz, suv chiqindi 300 ming so'mdan oshadi. Yangi kommunal to'lovlarni qoplash dasturi doirasida. Agar uning pensiyasi minimal iste'mol soatidan past bo'lsa va boshqa daromad manbai bo'lmasa, u kommunal xizmatlar uchun to'lanadigan mablag'ning bundigacha bo'lgan qismini qoplash imkoniyatiga ega. Bu degani Oysha bu har oy 1 ming so'm atrofida mablag'ni tejab qolishi mumkin. Yilda bu 1 million 400 ming so'mni tashkil etadi. Bu pulni u dori-darmonlarga yoki oziq-ovqatga ishlatishi mumkin. Hukumat hisob kitoblariga ko'ra, agar pensiyasi minimal pensiyadan past bo'lsa yoki oilaning jon boshiga to'g'ri keladigan daromad minimal iste'mol soatidan past bo'lsa, avtomatik tarzda kompensatsiya belgilanishi mumkin. Lekin baribir o'zingizning mahallangizdagi mas'ullarga murojaat qilib,
o'z holatingizni tushuntirishingiz muhimdir. Ikkinchi dastur dorixona chegirmalari va bepul dori vositalari. Bu juda muhim dastur, chunki yoshi ulg'aygan sari dori darmonga ehtiyoj ortib boradi. Bu dastur surunkali kasalliklar bilan o'rigan nafaqaxo'rlarga, shuningdek nogironligi bor shaxslarga mo'ljallangan. Dastur doirasida siz ayrim dori vositalarini bepul olishingiz yoki ularning narxidan sezilarli chegirmalarga ega bo'lishingiz mumkin. Kimga tashvishlanish kerak? Qandli diabet, yurak qon tomir kasalliklari, astma, artrit kabi surunkali kasalliklardan aziyat chekuvchi nafaqaxo'rlar. Shuningdek, nogironligi bor va davlat tomonidan tasdiqlangan maxsus kasalliklar ro'yxatiga kiradigan kasalliklari bo'lganlar. Kimga tashvishlanish shart emas. Agar sizda surunkali kasalliklar bo'lmasa yoki siz davlat tomonidan tasdiqlangan ro'yxatdagi kasalliklardan biriga chalinmagan bo'lsangiz, bu dastur sizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Biroq profilaktik tekshiruvlar va ayrim vitaminlar uchun ham imtiyozlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun so'rab ko'ring. Misol 2 Ahmad Bobo va uning dori darmonlari. Ahmad Bobo 80 yoshda u Qarshi shahrida yashaydi. Uzoq yillardan buyon qandli diabet va gipertoniya kasalliklari bilan og'riydi. Har oy insulin, qon bosimini tushiruvchi tabletkalar va boshqa dori darmonlarga taxminan 60-70 ming so'm sarflaydi. Yangi dasturga ko'ra, qandli diabet bilan og'rigan nafaqaxo'rlar insulinni bepul olishlari mumkin. Gipertoniya uchun dori vositalarining esa etan pervetigacha bo'lgan qismi davlat tomonidan qoplanishi mumkin. Bu degani, Ahmad Bobo oyiga 400-500 ming so'm atrofida mablag'ni tejab qoladi. Bu yiliga 4 million 800 ming so'mdan ortiq summani tashkil etadi. Tasavvur qiling, bu pullar qanchalik ko'p narsaga yordam berishi mumkin. Bu imtiyozlar uchun shifokor nazorati va tegishli tibbiy ma'lumotnoma talab qilinadi. 3-dastur qishloq xo'jaligi mahsulotlari uchun maxsus subsidiyalar yoki vaucherlar. Bu dastur asosan ma'lum bir hududlarda yashovchi va moliyaviy ahvoli og'ir nafaqaxo'rlarimizga qaratilgan. Uning maqsadi ularni asosiy oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashga yordam berish. Bu vaucherlar orqali amalga oshirilishi mumkin. Ularni maxsus do'konlarda yoki bozorlarda ma'lum mahsulotlarga almashtirish mumkin bo'ladi. Ba'zi hollarda esa belgilangan oilalarga bepul oziq-ovqat paketlari yetkazib berilishi ham ko'zda tutilgan. Kimga tashvishlanish kerak? Aholining temir daftariga kiritilgan, moliyaviy ahvoli og'ir bo'lgan nafaqaxo'rlar, ayniqsa yolg'iz yashovchilar yoki nogironligi bor farzandlari bo'lgan oilalar. Kimga tashvishlanish shart emas. Agarda sizning daromadingiz yetarli bo'lsa va temir daftarda qayd etilmagan bo'lsangiz, bu dastur sizga taalluqli bo'lmasligi mumkin. Misol uchun, Dilbar opa va uning oziq-ovqat ehtiyojlari. Dilbar opa 70 yoshda Buxoro viloyatining Olot tumanidagi qishloqda yashaydi. Uning pensiyasi ham kam va u temir daftar ro'yxatiga kiritilgan. Yangi dastur doirasida unga har oy belgilangan qiymatdagi oziq-ovqat vaucherlari taqdim etilmoqda. Masalan, 300 ming so'mlik vaucherlar. Ularni qishloqdagi kooperativ do'konda un, yog', shakar, guruh, kartoshka kabi asosiy mahsulotlarga almashtirishi mumkin. Bu Dilbar opaning oylik oziq-ovqat xarajatlarini sezilarli darajada kamaytiradi. Unga boshqa ehtiyojlari uchun pul tejash imkonini beradi. Yiliga 3 million 600 ming so'm tejamkorlik. Bu nafaqaxo'r uchun juda katta yordam. Bu dastur ayniqsa qishloq joylarda yashovchi, cheklangan transport imkoniyatlariga ega bo'lgan keksa yoshdagi fuqarolarimiz uchun qulaydir. Ikkinchi asosiy qism qoidalardagi istisnolar, tuzoqlar va noaniq jihatlar har qanday dasturda bo'lgani kabi. Bu yangi imkoniyatlarda ham ba'zi istisnolar, e'tibor berish kerak bo'lgan tuzoqlar va bir qarashda ko'zga tashlanmaydigan noaniq jihatlar mavjud. Ularni bilish sizga jarayonni tushunish va muvaffaqiyatli foydalanishga yordam beradi. Istisnolar: hududiy cheklovlar. Ba'zi dasturlar butun respublika bo'ylab emas, balki faqat ma'lum bir viloyatlar, tumanlar yoki shaharlar doirasida amal qilishi mumkin. Masalan, qishloq xo'jaligi mahsulotlari uchun subsidiyalar dasturi ko'pincha qishloq joylariga yoki iqtisodiy jihatdan nisbatan qiyin hududlarga mo'ljallangan bo'lishi mumkin. Shuning uchun dastur haqida ma'lumot olar ekansiz, uning geografik qamroviga e'tibor bering. 2 nafaqaning turi. Ba'zi imtiyozlar faqat yoshga doir nafaqaxo'rlar uchun bo'lsa, boshqalar nogironlik nafaqasi oluvchilarga yoki boquvchisini yo'qotgan oilalarga mo'ljallangan bo'lishi mumkin. Masalan, tibbiy imtiyozlar ko'pincha nogironligi bor shaxslarga ko'proq beriladi. O'zingiz qaysi nafaqa turini olishingizni hisobga olgan holda dasturlarni o'rganing.
o't vaqtinchalik xususiyat, ko'pgina ijtimoiy yordam dasturlari vaqtinchalik xususiyatga ega bo'ladi. Ya'ni ulardan foydalanish muddati cheklangan bo'ladi. Masalan, 6 oy yoki 1 yil. Muddati tugagach qayta murojaat qilish yoki ma'lumotlarni yangilash talab qilinishi mumkin. Bu uyg'oq bo'lishni talab qiladi. Tuzoqlar va xavflar in. Noto'g'ri hujjat taqdim etish. Eng keng tarqalgan muammo. Noto'g'ri to'ldirilgan ariza, eskirgan ma'lumotnoma yoki yetishmayotgan hujjatlar tufayli arizangiz rad etilishi mumkin. Bu esa vaqt yo'qotish va umidsizlikka olib keladi. Har bir hujjatning asl nusxasi va nusxasi bo'lishiga, ularning amal qilish muddatiga e'tibor bering. 2. Murojaat muddatlarini o'tkazib yuborish. Ba'zi dasturlar uchun murojaat qilishning qat'iy muddatlari mavjud. Agar siz bu muddatni o'tkazib yuborsangiz, keyingi chaqiriqni kutishingizga to'g'ri keladi. Dasturlar haqida ma'lumot olganingizda qachongacha murojaat qilish mumkin degan savolga javob topishga harakat qiling. 30. Qayerga murojaat qilishni bilmaslik. Ko'plab nafaqaxo'rlarimiz qayerga borishni, kimga murojaat qilishni bilmay, imtiyozlardan bebahra qolishadi. Ba'zi dasturlar mahalla fuqarolar yeginlari orqali amalga oshsa, boshqalari pensiya jamg'armasi, ijtimoiy himoya agentligi yoki xalq qabulxonalariga tegishli bo'ladi. Onlayn xizmatlardan foydalanish imkoniyati ham mavjud. Bu haqida keyingi bo'limda batafsil to'xtalaman. 4. Firibgarlar. Afsuski, har qanday davlat dasturi atrofida firibgarlar ham paydo bo'lishi mumkin. Sizga pul evaziga tezroq yordam olib berishni va'da qiladigan shaxslardan ehtiyot bo'ling. Hech qachon shaxsiy ma'lumotlaringizni, bank kartangiz raqamlarini yoki pensiya hisobingiz parolini begonalarga bermang. Davlat yordami doim bepul va shaffof bo'lishi kerak. 5. Byurokratiya va uzoq kutish. Ba'zi hollarda hujjatlarni ko'rib chiqish va yordamni tayinlash jarayoni biroz vaqt talab qilishi mumkin. Sabrli bo'lish va o'z arizangizning holatini muntazam ravishda tekshirib turish muhim. Noaniq jihatlar va muhim nuanslar. B. Daromadni aniqlash mezonlari. Daromad deyilganda nafaqat pensiya, balki oilaning boshqa a'zolarining ish haqi, tadbirkorlikdan olingan daromadlar, ijaradan olingan pullar va hatto pul o'tkazmalari ham inobatga olinishi mumkin. Ba'zi dasturlar uchun oilaning har bir a'zosiga oylik daromad hisoblanadi. Bu juda muhim nuqta. Chunki sizning pensiyangiz kam bo'lsa ham, oilaning umumiy daromadi yuqori bo'lsa, imtiyozlardan mahrum bo'lishingiz mumkin. Ikki oila tarkibi, kim bilan yashashingiz ham muhim. Agar siz voyaga yetgan, ishlaydigan farzandlaringiz bilan birga yashasangiz, bu sizning ijtimoiy yordamga muhtojlik darajangizga ta'sir qilishi mumkin. Ba'zi dasturlar yolg'iz yashovchi nafaqaxo'rlar yoki voyaga yetmagan bolalari bo'lgan nogiron oilalarga ustunlik beradi. 3. Avtomatik tayinlash yoki ariza talab qilinishi. Ba'zi imtiyozlar, masalan, minimal pensiya oluvchilar uchun kompensatsiyalar avtomatik tarzda tayinlanishi mumkin. Ammo ko'pgina yangi dasturlar uchun sizning faol murojaatingiz talab qilinadi. Menga o'zi berishadi deb kutib o'tirmang, o'zingiz faol bo'ling. 4. Bir nechta dasturlardan foydalanish imkoniyati. Ko'pgina hollarda agar siz belgilangan mezonlarga javob bersangiz, bir vaqtning o'zida bir nechta ijtimoiy yordam dasturlaridan foydalanishingiz mumkin. Masalan, ham kommunal to'lovlar uchun kompensatsiya, ham dori-darmon uchun chegirmalarni olishingiz mumkin. 5. Rad etilganda shikoyat qilish huquqi. Agar arizangiz asossiz ravishda rad etilgan deb hisoblasangiz, siz yuqori turuvchi tashkilotlarga yoki xalq qabulxonalariga shikoyat qilish huquqiga egasiz. Bu holatda rad javobini yozma ravishda olishga harakat qiling va uning sabablarini so'rang. 3. Asosiy qism. Amaliy maslahatlar nima qilish kerak? Endi esa eng muhim qismga o'tamiz. Bu imkoniyatlardan qanday foydalanish kerak? Sizga qadam-qadam aniq ko'rsatmalar beraman. 1. Qaysi dasturlar sizga tegishli ekanligini aniqlang. Birinchi navbatda o'zingizning ehtiyojlaringizni aniqlab oling. Sizga kommunal to'lovlarni qoplash kerakmi? Dori-darmonga yordam kerakmi? Yoki oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash muhimroqmi? Kanalimizdagi shu videoni yana bir bor ko'rib chiqing va yuqorida aytib o'tilgan dasturlarni eslab qoling. Ulardan qaysi biri sizning holatingizga mos kelishini o'ylab ko'ring. Yaqinlaringizdan farzandlaringiz, nabiralaringizdan internetda davlat ijtimoiy yordam dasturlari, nafaqaxo'rlar uchun imtiyozlar haqidagi yangiliklarni izlashda yordam berishlarini so'rang. Bu ma'lumotlar Ijtimoiy himoya agentligining rasmiy veb-saytida, my.gov, uz portalida va mahalliy hokimiyatlarning saytlarida e'lon qilinadi. 2. Murojaat qilish uchun zarur hujjatlarni to'plang. Bu eng muhim qadamlardan biri.
Hujjatlarning to'liq va to'g'ri bo'lishi arizangizning muvaffaqiyatli ko'rib chiqilishini ta'minlaydi. Pasportingiz asli va nusxasi, pensiya guvohnomasi asli va nusxasi, daromad to'g'risidagi ma'lumotnoma agar talab etilsa, sizning va oilangiz a'zolarining oxirgi 12 oydagi daromadlari haqidagi ma'lumotnoma. Buni ish joyidan yoki soliq idorasidan olish mumkin. Kommunal to'lovlar kvitantsiyalari. Agar kommunal to'lovlar uchun kompensatsiya olishni istasangiz, oxirgi 3-6 oylik to'lov kvitantsiyalari talab qilinishi mumkin. Tibbiy ma'lumotnomalar. Agar dori-darmon yoki tibbiy xizmatlar uchun imtiyoz olishni xohlasangiz, kasalligingizni tasdiqlovchi tibbiy xulosa, shifokorning yo'llanmasi, dispanser hisobida turganingiz haqidagi ma'lumotnoma, oila tarkibi to'g'risidagi ma'lumotnoma, mahalla fuqarolar yig'inidan olish mumkin. Nogironlik guvohnomasi agar mavjud bo'lsa, asli va nusxasi, bank hisob raqami ma'lumotlari, agar pul ko'rinishida yordam olishni istasangiz, qayerga murojaat qilish kerak? Bu dasturning turiga qarab farq qiladi. Mahalla fuqarolar yig'inlari, ko'plab ijtimoiy dasturlar, ayniqsa temir daftarga kiritilgan oilalar uchun yordamlar, kommunal to'lovlar bo'yicha subsidiyalar mahalla orqali hal qilinadi. Siz o'zingiz yashayotgan mahallaning ijtimoiy xodimi yoki raisiga murojaat qilishingiz kerak. Ular sizga to'g'ri yo'nalish beradi va hujjatlarni to'plashda yordam berishi mumkin. Ijtimoiy himoya agentligi hududiy bo'limlari. Agar sizning viloyatingizda yoki tumaningizda ijtimoiy himoya agentligining bo'limlari mavjud bo'lsa, bu yangi dasturlarning ko'pchiligi aynan ular orqali amalga oshiriladi. Ular sizga to'liq ma'lumot beradi va arizalarni qabul qiladi. Pensiya jamg'armasi. Pensiya bilan bog'liq bo'lgan ba'zi imtiyozlar yoki qo'shimcha to'lovlar uchun pensiya jamg'armasiga murojaat qilish kerak bo'ladi. Xalq qabulxonalari. Agar yuqoridagi joylardan aniq javob topa olmasangiz yoki murojaatingiz rad etilgan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining xalq qabulxonalariga murojaat qilishingiz mumkin. Ular har doim fuqarolarga yordam berishga tayyor. Yagona interaktiv davlat xizmatlari portali my.gov.uz. Agar internetdan foydalanish imkoniyatingiz bo'lsa yoki farzandlaringiz yordam bersa, ko'plab xizmatlarga onlayn tarzda ariza topshirish mumkin. Bu juda qulay va vaqtni tejaydi. Portaldan ro'yxatdan o'tish va keyin kerakli xizmatni topib, onlayn ariza to'ldirish kerak. 4. Ariza to'ldirish va kuzatib borish. Ariza shaklini to'g'ri va aniq to'ldiring. Savollarga ochiq va rost javob bering. Agar tushunmagan joylaringiz bo'lsa, albatta mas'ul xodimlardan so'rang. Ular sizga yordam berishga majbur. Topshirilgan har bir hujjatning nusxasini va arizangizning nusxasini o'zingizda saqlab qo'ying. Arizangiz ro'yxatga olinganligi haqida tasdiqlovchi qog'ozni, kirish raqami va sanasi bilan olishni unutmang. Arizangizning holatini muntazam ravishda kuzatib boring. Agar ma'lum bir muddat ichida javob olmasangiz, yuqorida aytilgan joylarga qayta murojaat qilib, holatni so'rang. Misol, Farg'ona viloyatida yashovchi Muzaffar aka 78 yoshda yolg'iz yashaydi. Uning pensiyasi yetmaydi va u internetdan foydalanishni bilmaydi. U qayerga murojaat qilish kerak? Uning birinchi qadami o'z mahallasi raisiga yoki ijtimoiy xodimiga uchrashish bo'lishi kerak. Ular Muzaffar akaga kommunal to'lovlarni qoplash dasturi va oziq-ovqat vaucherlari dasturi haqida batafsil ma'lumot beradi. Zarur hujjatlarni to'plashga yordam beradi va ijtimoiy himoya agentligining mahalliy bo'limiga yo'naltiradi. Agar Muzaffar akaning yonida yashovchi farzandi yoki nabirasi bo'lsa, ular my.gov.uz orqali onlayn ariza topshirishda yordam berishlari mumkin edi. Hurmatli tomoshabinlar, bugungi suhbatimiz juda foydali bo'ldi degan umiddaman. Unutmangki, har bir fuqaro, ayniqsa hurmatli nafaqaxo'rlarimiz davlat tomonidan taqdim etilayotgan imtiyozlar va yordamlardan xabardor bo'lishga va ulardan foydalanishga haqlidir. Bu yangi dasturlar sizning hayotingizni yengillashtirish, moliyaviy barqarorligingizni ta'minlash uchun joriy etilgan. Shunday ekan, dangasalik qilmang, faol bo'ling, surishtiring va o'zingizga tegishli bo'lgan har bir imkoniyatdan foydalanishga harakat qiling. Sizning tinchligingiz va farovonligingiz uchun davlat harakat qilmoqda. Agarda sizda yana savollar bo'lsa, ularni izohlarda yozib qoldiring. Men albatta ularga javob berishga harakat qilaman. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va do'stlaringizga, oila a'zolaringizga, ayniqsa boshqa nafaqaxo'rlarga ulashing. Axir bu ma'lumot har birimiz uchun juda qadrli bo'lishi mumkin. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videolarimizda ham sizni qiziqtirgan boshqa mavzularni yoritishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.